Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram azizlar, yodingizda bo'lsa, o'tgan gal al-Misoq haqida qilgan chiqishimizda Alloh taolo ruhimizdan ahdu paymon olish orqali har bir bandaning qalbiga iymon nurini joylagani va mana shu iymon nurini, demak, bandaning birlamchi vazifasi hayoti dunyoda asrab avaylash, nafaqat asrash, balki uning nurini ziyoda qilish haqida demak to'xtaldik va aytildiki, shu nurni ziyodasi bilan yashaylik va shu nur bilan dunyodan o'taylik. Shu iymon nuri qorong'u qabrlarimizni yoritsin, qiyomat zulmatlarida ham bizga nur bo'lsin deb aytdik. Negaki qiyomatda hech qanday nur bo'lmaydi, chunki dunyoni yoritib turgan bugungi quyoshmidi, oymidi, yulduzlar, bularning hammasi xizmati tugab, yig'ishtirilib, bular olib qo'yiladi. Buni yaxshi bilamiz oyatlar tafsiridan. Qur'oni Karim oyatlarida Alloh taolo shunday marhamat qiladiki, dunyoda iymonini asrab, Xudo yoqib qo'ygan iymon nurini porpiratib, uni nurini kuchaytirib dunyodan o'tgan bandalarga qiyomat kunining zulmatlarida ham zulmatda qolmaydi ekanlar. Ularga oldilaridan ham, ortlaridan ham ergashib yurgan nurni ko'rasiz deydi. Astaizu billah. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, siz qiyomat kuni mu'min erkak va ayollarni oldilaridan, yonlaridan nur ergashib yurganini ko'rasiz deydi. Qarang, u nur nimani nuri? U nur iymon nuri. U nur nimani nuri? U nur taqvoning nuri, solih amallarning nuri. Gunohda nur bo'lmaydi. Zikrda nur bo'ladi, tasbihda nur bo'ladi, ibodatda nur bo'ladi, ko'z yoshida nur bo'ladi, duo iltijolarda nur bo'ladi. G'iybatda nur bo'lsinmi? Hasadda nur bo'lsinmi? Baxillikda nur bo'lsinmi? Isyonda, gunohda nur qayerdan bo'lsin? Demak, ularning oldi va ortlarida nurlar ergashib yurganini ko'rasiz deydi. Va ularga o'sha kungi mukofotlar, bashoratlar, ostidan anhorlar oqib o'tadigan jannatlardir va bu ulkan zafar, yutuqdir deb aytadi. So'ngida Alloh taolo munofiqlarning zikrini qilib aytadiki, Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. O'sha kuni munofiqlarda nur bo'lmaydi. Mana aytdik-ku, ularda nur bo'ladigan nima amal bor? Nifoq nur bo'lsinmi? Kufr nur bo'lsinmi? Hasad nur bo'lsinmi? Musulmonlarga zulm, zo'ravonlik nur bo'lsinmi? Birovni ko'ra olmaslik qayerdan nur bo'lsin? Demak, ular zulmatda. Mo'minlar nurda. Endi ular nima qiladi? Nur kerak, yorug'lik kerak. Haligi nur sohiblari bo'lgan mo'minlarning oldiga borib aytarkanlarki, "Unzuruna, bir muddat to'xtab turinglar, hay axir. Naqtabis min nurikum, nurlaringizdan bir oz biz ham foydalanib qolaylik, foydalanaylik" derkan. Shunda nima bo'ladi? Qila irji'u wara'akum, ularga aytilar ekanki, irji'u wara'akum, boring, orqangizga qayting, qayerdan nur topsangiz topib olavering deylar ekan. Faltamisu nura, qayerdan nur topsangiz topavering. Bu nurlarga biz osonlikcha erishibmizmi? Riyozat, ibodat, mehnat, mashaqqatlar evaziga berilgan nurni qanaqasiga sizga berar ekanmiz derkanlar. Shunda ular aytarkanlarki, qayting, qayerdan nur topsangiz toping deyilganda, faduriba baynahum bisurin lahu bab, o'rtaga shundan uzun bir devor tortilar ekan. Allohning qudrati bilan devor tortilar ekan. Mo'minlar ichkarida nurda, tashqarida esa haligi munofiqlar. U devorning ichki tomoni batinuhu fihi rahma, ichida rahmat. Va zohiruhu min qibalihi al-azab, tashqarisida esa azob bo'ladi deydi. Ular ichkarida, bular tashqarida qoldi. Devor urildi. Eshiklari bor deydi, qarang. Ular endi munofiqlar borib aytar ekanki, "Qalu alam nakum ma'akum." Hey, axir biz sizlar bilan birga emasmidik dunyoda? Nimaga berkinib olasizlar? Dunyoda birga edik-ku, nimaga bugun judo bo'lasiz? Qalu bala, aytarkan, to'g'ri, dunyoda birga edik, lekin qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum, sizlar dunyoda o'zingiz aldadingiz, o'zingiz fitnaga soldingiz. Fatantum anfusakum va tarabbastum, o'zlaringizga keladigan bu kunni kutdingiz sizlar. Allohning amri kelishini kutdingizlar. Va ratabtum, balki bunga gumon qildingizlar. Bular aytaveradi, qiyomat bo'lmaydi dedingiz.
Fatarabbastum vartabtum va gharratkumul amani. Sizlarni uzundan uzun orzularingiz nima qildi? Aldab qo'ydi. Hali o'lmaymiz, hali ulguramiz, hali qilamiz degan gaplar. Va gharrakum billahi hatta ja'akumul haq. Sizlarga haq o'lim kelgungacha shunda yurdingiz. Va yana eng kattasi va gharrakum billahil g'arur. Sizlarni Alloh borasida aldaguvchi shayton sizlarni aldab qo'ya. Xudo kechiradi. Xudoning marhamati keng degan gaplar bilan sizlarni aldadi. Shuning uchun bugun sizlarga nur yo'q deb javob qiladilar dedilar. Va oyat tugaydiki qisqa satrlarda fal yawma la yu'khazu minkum fidyatun wala minal ladzina kafaru. Bugun na sizlardan azobni qaytarish uchun fidya to'lov yoki kofirlardan ham hech qanday fidya to'lov olinmaydi. Ma'vakumun nar, boradigan joyingiz jahannam va bi'sal masir, va u qanday ham yomon joydir deb aytiladi dedi Alloh taolo. Ko'ryapsiz muhtaram azizlar, dunyoda nurni asraganlar nurda yuraylik, nurda turaylik, nurda yotaylik, nurda ketaylik, nurda tirilaylik va nurning makoni bo'lgan jannatlarga kirib, Allohu nurus samawati val ard sifati nur bo'lgan Robbil izzat va jalla va aloning diydor oliyasiga mehmon bo'laylik. Alloh hammamizga shuni yetkazsin.